Qadirli do'stlar, somonni mana maydalaydigan shunaqa qo'l bola samodelni grabulka tishlari bor, ikkitadan motor, 1.5 оборотлик инвектор. O'zi 2 fazalik motor, 2 fazaga ishlaydigan inverter o'rnatilgan. Apparati zo'r. Somonni nayday qilib dush qilib chiqarib beradigan apparat. Mo'lbog'a degan. Sizlarga jo'natasizlar mana. Mashina qo'lda yasab olsa ham bo'lar ekan mana. Zo'r, oddiygina. Sodda.